Hammasini o'zing gapir. Hammasini o'zing gapir. Assalomu alaykum ahli muxlis, yaxshimisizlar, tuzummisizlar? Mana kecha ko'rib qoldim, qanaqadir Shohruxxon degan artisti ukasi mashinani tepib, bakoylarini sindiribdi. Mana bizda ham Xudoga shukr, Allohga behisob shukr. Bizda ham mashina bor, peshini terimiz bilan erishgan. To'g'ri, 20 yosh bo'lsa ham mana nasib qilgani shu bo'ldi. Men buni artib qo'yaman. Mana dasturxonlarimni, aplarini artib qo'yaman mana. Top tozalab. Debdi menga ishoning. Mana ol, sana orqalarini artgan. Короче, unaqa qilish kerak emas edi. Atak menga alam qilib ketdi. To'g'ri, endi xalavaga kelgan pul ulida endi otarchini bolasi bo'lgandan keyin yana eshitib qoldim, jala andijonlik dalbayoblar jalab o'tdi dalbayob dedi-yu, yibanlarni pulni yoqishini qaranglar jalab. O'zi ko'r bo'ladi, u yibanlarni jalab. Mana bizda ham pullar bor jalab. Nixuya yoqilmaydi, realniy mana naxuy jalab. Mana mashinani emblemasi ko'rinyapti. Naxuy kerak, buni artib qo'yaman mana jalab. Xuyet qo'yma, nixuya sibe jalab. Men o'zlaring gapirib ollaring, jalab nerishib qo'yaman hozir. Bu yerda gapiradigan gap yo'q. Ish qilib. Biz buni o'qiramiz. Mana cho'tki. Buni ham biz qancha ishlab topganmiz. Короче, Andijon naxuy, ответ qaytargan ko'tingni sikaman naxuy. Bu yerda ответ kerak emas. Ответ patvetli kerak emas bu yerda. Bo'ldi, yig'ishtirlaring. Muhammad Aliga gapim bor. Zo'rdan zo'r chiqadi. Mayli, bittasini Ya, yibban boqibsan, dalbayapmiz. Bittasini ko'tim marchga olib qo'ying. Ya, qotoni yebsan, dalbayap. Короче, o'zingni puling bo'lsa ham mayli. Muhammad Ali eshitib qo'ygan jalab. Keyin safar lom bilan biz sen ham senga ответ qaytaraman. Jalab aqling yetsa so'rab olgin naxuy. Sen bizta ответ qaytar, biza yortta ответ qaytaramiz. Endi ish qilib bitta gap bu, yig'ishtirlaring unaqa maynozchilikni. Xalavaga kelgan bo'lsa boru yetim yesirlarga berilaring. O'sha narsalarni jalab. Savob bo'lsin, qancha odamlar banisada rak jalab, tuberkulozniy bo'lib yotibdi jalab. Sadaqa qillaring jalab, xuyet qilaman. Dorilar narxini ko'rib jalab, o'zlaringcha mensimaysanlar jalab. To'qlikni sho'xlik. Bo'lmaydi bunaqa narsa jalab. O'zbekiston jalab tinch shaharda yashab turib bunaqa qilmalaring bor. Bo'ldi. To'qlikka sho'xlik bo'lmasin. Bo'ldi, vse, oxirgi gap bo'ldi. Короче, ответ kutamiz naxuy. Bo'pti, mana olib qo'y, yoqmalaring buni. Qo'yib qo'y, biz uni berib yuboramiz, больницагami, bu joyga berib yuboramiz. Сделай добро, да.